Hali shunday kun keladiki, duolaringiz ijobatidan hayratda qolasiz. Shukrini ado qila olarmikinman deb baxtdan yig'laysiz. Hali shunday kun keladiki, saxovatli boylar qatoridan bo'lasiz. Bugungi muhtojligingiz ertaga saxovat peshalar qatorida bo'lishingiz uchun xizmat qiladi. Shuning uchun tushkunlikka tushishga shoshmang. Hali shunday kun keladiki, orzularingiz ushalganida o'tmishdagi sabrlaringizga o'zingiz tasanno aytasiz: "Nahot toqatim yetdi, nahot barchasi ortda qoldi", deb. Hali shunday kun keladiki, sizni qo'l bilan ko'rsatganlar sizga qarsak chaladilar. Yaratgan mo'jizalarga qodir zot, barchasi bo'ladi. Faqat buguningiz uchun qalbdan rozi bo'ling. Shundagina ishonchga to'la duolar ijobatini ko'rasiz, albatta.